kelimiz vazifalarımızga gulduroq qarsillab bilan muborak kuy qo'shiq bilan kutib olamiz. Marhamat, to'ylar muborak kuy qo'shig'i chalindi. Gözlere tegmasin. Yarashib bo'ylaringiz bo'yingizga. Mana bugun kelib, bir qatordashi to'ylaringizga. To'ylaringiz muborak bo'lsin deyman.
başlamızdan kelin salamlarını kütüp kalalım. Barabat kelin salamları gözleri tanısı. Kiyovlikni talashgan kelin salom qiladi
aylang ukajonlari sizga salom yor yor. Yigitlarning sardori kelin bola xaridori kelin salom qiladi ibo bilan keladi qabul aylang kuyov to'ra sizga salom yor yor. Yor muborak kuyov to'ra sizga salom yor yor. Past devordan qaragan to'y qachon deb so'ragan kelin salom qiladi ibo bilan keladi qabul aylang qo'shni jonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang qo'shnilar sizga salom yor yor. O'chog'ida kuli yo'q yuragida kiri yo'q kelin salom qiladi ibo bilan keladi qabul aylang o'rtada turgan sizga salom yor yor. Qabul aylang o'rtada turgan sizga salom yor yor. Bo'ynimdagi marjonim uzildi ado bo'ldi shuning bilan haloyi kelin salom tamom bo'ldi. Kelin salom qiladi ibo bilan keladi qabul aylang mehmonjonlar sizga salom yor yor. Qabul aylang o'tirganlar sizga salom yor. Ko'taring ko'taring deganda bardam bo'ling yor yor. Ko'taring ko'taring deganda bardam bo'ling yor yor. Kuyov bilan kelin bilan baxtli bo'ling yor yor. Kuyov bilan kelin bilan baxtli bo'ling yor yor. Kelin salom qiladi ibo bilan keladi qabul aylang azizlarim sizga salom yor. Qabul aylang azizlarim sizga salom yor yor. Rahmat kelinlar biroz qarsaylaringiz baxtli saodatli bo'lsin degan qarsaylayamizlar. Aziz kelinlarimizni kelin-kuylarimizni baxt qasriga kuzatib qo'yamiz. Davramizni kengroq olib, aziz yurtdoshlar, mehmonlar joy-joylarimizni egallab olamizda. Aziz kelin-kuylarimizni Vahidjon Hamaraxonlikni baxt qasriga kuzatib qo'yamiz. Marhamat qilib qolamiz. Albatta biz har bir inson yaxshilik bilan kelib, yoshlarimizga yaxshilik tilab, baxtli saodatli bo'lishni, sen farzand bo'lishni yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Marhamat qilamiz kelin-kuylarga baxt qasriga kirganmiz. 18 ming olamni yaratganga hamd va sanolar bo'lsin. Bir qo'llari bilan dunyoni, bir qo'llari bilan beshik tebratgan aziz hoji onalar, mo'tabar opa-singillar, jaji kichkina singillar, kelin boshqa kelin dugonalar, xush kelibsizlar. Aziz qiblodosimiz, aziz otajonlar, hoji otalar, aka tog'ay, pochchoy amakilar, jaji kichkintoy ukalar, kuyovjo'ralar, barchalaringiz xush kelibsizlar. Mana shu xonadonga tashrif buyurgan 7 yoshdan 70 yoshgacha tashrif buyurgan aziz mehmonlar, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling, to'ling to'kilmang, qatoringizdan kam bo'lmang. Hamisha mana shu chiroyli diydor orqali ko'rishlik hammalaringizga nasib ro'z qilsin deb qolamiz. Avvalo baxt qasrini bezab turgan aziz kelin-kuylarimiz Vahidjon Hamaraxonlarga yana bir bor sog'lik, salomatlik, omad, baxtlar tilaymiz. Nimaga niyat qilgan bo'lsa aziz kelin-kuylarimiz niyatlariga yetishsin. Mana bugun har bir inson mana shu to'yning yallasiga kelgan ekan. Yana yil Xudo xolasa har bir inson mana shu to'yning beshik to'ylariga, haqiqat to'ylariga kelishlik hammalarimizga nasib ro'z qilsin deb niyat qilamiz. Mana bugungi bor yaxshiliklar, yaxshi duolar, yaxshi tilaklar aziz kelin-kuylarimizga deb qolamiz. Baxt gullariga ko'milib yashang. Sevgi sharobiga cho'milib yashang. Hayotda qayg'u neligini bilmang. Sevib yashang, sevirib yashang. Dunyoda hamisha xursandlik, shodlik bilan yashashlik sizlarga nasib bo'lsin deb qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, badiiy maydonimizni to'ylarimizni ochish uchun xonadon ahllariga berar ekanmiz. To'yimizni ochib berish uchun davramiz to'riga Lolaxon opani hamda Maqsuda hoji onalarimizni badiiy maydonimizga
Onalarimiz to'g'ri onajonlar hamisha ko'z ochib ko'rganimiz siz onajonlar hamisha yuzga kirib sog' salomat bo'lingizlar. Marhamat, hurmat bilan so'z navbat sizlarga. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz mehmonlar. To'yxonadamizga xush kelibsizlar. Bugungi safarchi bo'lmish Diyanis Vohidjon hamda kelinimizning nikoh kechasiga yetgan ekanmiz. Ularga baxt, saodat, uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Doimo shunday chiroyli bo'lib yurishsin. Umrlari hamisha shunaqa yaxshi niyatlar tilayman. Hamisha baxtli bo'lishsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Bugun mana Abdullahdek Ro'nkam bilan farzandlarimiz Vohidjon bilan Ranoxon qizimiz bazm kechasiga xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Sizlarga hasanot, shunchalik izzat hurmat qilib kelganlarga Alloh rozi bo'lsin. Allohim shu farzandlarimizni qo'shganlarini qo'shaqasini o'zlaridan umriga, rizqiga, baxtiga Alloh baraka bersin. Doim davomda farzandlarimiz jonlarini, oilalar izzat hurmatini baxtli, saodatli kunlar kechirsin Allohim. Yana shu kunlarga Allohim farzandlar bersa shu farzandlarimizni beshik to'ylarini yaxshilab gapirganini hammamizdan qatorimizni xato qilib o'tkazishlikka Alloh nasib etsin. Hammanglarga katta rahmat. Oldinglarga qo'yilgan ne'mat nasibalardan baloga qilib mehmon bo'lib chiroyli o'ynab kulib ketinglar hammanglar. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat Gulduros Hasanov qo'llab-quvvatlab. Badiiy maydonda onajonlarning rafiga Romayda qo'yadi. Marhamat.